Tezkor, срочно, mana bu videoni ko'rmasalaringiz bo'lmaydi. Video ikkita Dayus haqida ketyapti. Mahalla qayerga qarayapti? Mahalla ko'y qayerga qarayapti? Bu Dayuslar nima qilyapti? Eshitganman bitta erkak 1-2 qilib uylanganligini, lekin bitta ayol ikkita erkakni nikohiga o'tib olib, laqillatib yurib, ikkita erkakni 200 gram go'sht hozirgi paytda urushtirib qo'ygan. Iloji boricha videoni kengroq tarqatinglar, marhamat videoni tomosha qilinglar. Mana shunaqa dayuslar ko'payib ketyapti degan akalarimiz kommentariyaga yozib qoldiringlar. Gazini bosamiz. Iloji boricha mana shu videoni kengroq tarqatinglar, mana shunaqa insonlar kamaysin. Bular oxirgi zamon alomatlari. Erkak bo'lsa tan olib aytsin. Xotiniga misol metdi, misol men nikohimda xotinimga bu tegajonlik qilib kiyimlarni yirtib yuborgan. Assalomu alaykumlar, xushmisizlar. Ehtimol men davizda bo'laman, birinchi marta YouTube'ga chiqish uchun shu haqida gapirib yubordim. Menga o'g'lim kerak, menga xotinim kerak emas menga. Ehtimol shu o'g'limni topishda yordam qilinglar. Ikkitasini o'ldirib yuborasizlarmi, nima qilasizlar menga baribir. Bandan sizga rahmat. Meni qidiruvga bermoqchi bo'lib rasmlarimni tashladim. Bunga kommentariyada bizga ko'pchilik yozgan. Fikrda bo'lsa biz topamiz deb bo'lar. Meni aka qarangda Nasim aka. Men erkak aka. Sol meni guvohlarim ham bor. Ittak men unga necha marta tushuntirgan bo'lsam oldida odam bor. Ana shu odamlardan chaqirtiramiz. Men aytdim. Yo'q, bu narsaga aniqlik kiritmasa aniqlik kiritmasa yomon bo'lib qolyapti. Dak, qarang. Soqolli siz andijonlik bola, to'g'rimi? Ha, oz to'xtab turing, brat. Gapiraver, brat, eshityapman. Xo'p. Bunda bu xotinni kim birinchi olgan? Kim qayerga qochib ketgan? Bola kimniki? Sizga hamma fakt keltirib beraman, aka qani. Men misol bilgan ma'lumotlarimni sizga aytib beraman. Xo'p. Men bilmayman endi bu erkak bo'lib tan oladimi yo tan olmaydimi menga boshqa qorong'u narsada. Misol bu uylangan, to'g'ri men tan olaman, uylanib dastaga olib kelgan. Olib kelib, uje bu boshqalar bilan yurgan. Boshqa qizlar bilan haligi. Boshqalar bilan yurganimni tasdiqlab qo'lma tushib bilasanmi? Biror gaplarga ishonmang. Men sen erkak bu gaplarni topman. Ya, qara erkak bo'lib turibman deb turib, hali kuni meni orqamdan ish qilyapsan deb. Nima gapirgan bo'lsam videolaringga. Men hech kim bilan yurmayman. Qarachi. Buroni gap. Bolalar to'xtanglar. Gapiga qo'lma. Bolalar to'xtanglar. Tepadagi Sanjar, a? Qorazimlik. Ha. Xo'p. Sizning ismingiz nima? Muhammad. Muhammad, yoshingiz nechida? 24. 24 ta. Davay bir boshdan gaplashamiz. Sanjar deshting, brat, Sanjar gaplari bo'lsa men. Xo'p, turaveraman. Misol bu gap eshitmayapman, misol uchun men. O'zi bilan gaplashdim. Xo'p, Sanjar, nima bo'ldi? Kim birinchi uylandi? Nima bo'ldi? Nima holat bo'ldi? Mana zaqqa qo'ydim. Mana. Xo'p. Xo'p. Zaqqa qo'ydim. Men to'y 2009'da bo'lgan. Men Rossiyaga olib kelgan xotinim. Qancha bo'ldi ikkilamiz so'rashganlar bilmayman. Men yaqinda birovdan eshitib qoldim. Shundan keyin bu majara chiqib ketdi. Bu bola meniki deyapti, lekin xotin O'zbekistonda bo'lgan bo'lib kelgan. Men bilaman-ku. Rosa Santiago bo'lib to'g'ri. Mhm. To'g'rimi? Oh, bilan zaqsi bo'lib turib, nimani bo'lib olib ketish nimasi yo'q-ku, to'g'rimi? Men yaxshi gap bilan tushuntirdim unga, shu vaqtda qaysin dedim. Yo'q, gapni chala qilmaymiz. Davay, 2019-yil to'yingiz bo'lgan. Keyin Rossiyaga olib keldingiz. Shu yerda homilador bo'ldi, shu yerda tug'di, to'g'rimi? Yo'q. O'zbekistonda homilador bo'lib keldi, O'zbekistonda. O'zbekistonda homilador bo'ldi, beqa olib keldingiz. Birinchi qayerda yashadingiz? Peterdami, Moskvadami? Peterda yashadim men. Peterda yashadingiz. Xo'p. Peterda yashagan vaqtingiz, o'sha vaqtlari qaysi yil edi? Nechinchi yil? 2020-yil edimi? Nechinchi yil edi? 3 yil bo'ldi-da. Xo'p. 3 yil bo'ldi. Bola tug'ilib edimi? Tokioda tug'ilgan. Bu yerda tug'ildi bola. Mana shu yerda. Bola Peterda tug'ildimi, Moskvadami? Peterda tug'ildi. Peterda tug'ildi. Xo'p. Sizning ismingiz nima edi?
Muhammad. Muhammad, siz Peterdasiz, ha? Moskvadaman, brat. Moskvadasiz. Ha, bular Peterda, sizlar Moskvada. Ya. Xo'p, qachon tanishgansiz endi u xotini bilan? 2 yil bo'lyapti. 2 yil bo'lyapti? Hozir qaysi islomda to'g'ri keladi, birovni xotini bilan tanishib, gaplashib yoki nikoh olish? Islomda qaysi erkakka to'g'ri keladi, xotini bo'lib turib, boshqa fohishalar bilan yotib yurish, xotinini oldiga mehmondorchilikka chaqirish? Endi unisi ham, bunisi ham to'g'ri kelmaydi. Buzur gapingiz bo'laman. Gapir Sanjar, sen gapirding, men tingladim. Xo'p, gapir. Endi brat, qarang. Bu men javobini bermaganman, taloq tushmagan, deyapti. Misolni ayol kishiga, misol o'zingni nikohingda ayolingga turing qol, kerak emassan, ko'zimga ko'rinma degandan keyin taloq to'liq tushmasa ham taloqdan bir parcha tushadi degan hadislar keltirilgan. Xo'p. Xo'p. Ulamolarimizning hadislaridan keltirilganda bu narsa. Xo'p. Xo'p. Bu aka qarang, bu bolandan ham, xotindan ham xabar olmay qo'ygan. Erkacha gaplaman, misol. Billa yashamaydimi bunda? Men Svetlanani bo'yniga qo'yib qo'yaman. 2 yildan beri bu admin yashaydi, u admin yashaydi. Men buni o'zidan so'raganman. Agar ering bilan yashayman desa, men ke, uzoqlashaydi. Hatta ering bilan yashamayman, yo'q, bo'pti, siz nikohingizga o'taman desa, men nikohimga olib, sen bilan dakansa oxirigacha yashayman. Rozi bo'lgan. Men misol oyoq qo'lini baylab bu yoqqa olib kelmadim, brat. Bu aytdi. Bu men misol bir marta keldi, qaytarib yubordim, qo'ydim. Menga problema kerak emas. Borgandan keyin bu, mana erkak bo'lsa tan oladi aka. Mana erkak bo'lsa tan olib aytsin. Xotinga, misol men aytdi, misol men nikohimning xotinim. Yo bu tegajonlik qilib, kiyimlarni yirtib yuborgan. Menga telefon qilib yig'lab, bu O'zbekistonga jo'nataman, Muhammad, jo'natib yuborsin. Men jo'natdim, oradan 10 kun o'tdi jo'natmadi. Telefon qildim, sanja qachon jo'natasan? To'g'rimi? Qo'lingdan nima keladi, jo'natmayman, mana shu yerda qoladi. Erkakmisan tan ol. Aytdim. Ha, o, tegajonlik qildingmi mana, mana shu akim, mujiy, men ham mujiyman. Tegajonlik qildingmi? Qo'qlamasa, qayerda keltirilgan, sen qo'qlamagan erkakiga. Chaqir telefonni. Kvartiradan men chaqirdim. Men so'lash ko'rmayman, bu gap bo'lmagan dedi. Sen ko'katdi deb aytding, to'g'rimi? Men hech qachon ko'katmayman deb aytganman dedi. To'g'rimi? Bo'pti, sen. To'g'ri, men sen bilan hazillashni xohlamaymanda, qara, erkak bu. Sahal, misol, sen erkakman deb bunday qilib qo'ying. Men medanga kelganim, men medanga bo'lgandan keyin, men medan bo'yinga keyin. Men den noch ishlayman. Ikki joyda quvaytiram bor. Men vaqtcha qildim. Uzoqiz qo'ydim. Bu meni problemam bu. Stop. Bitta narsa aytay. Stop. Ikkovlaring ham kichkinasizlar. Kamida 10 yoshdan kichkinasizlar ikkovlaring ham. Sizlar nimalar qilyapsizlar Rossiyaga borib, ha? Nimalar qilyapsizlar? Men bilmayman. Men qayerda kim bilan yotganman, qachon nima qilayman? Men kvartirada odam qo'yaman, kelib liv odamdan so'rasin. Men kvartirada odam qo'yaman. Bitta savol. Bitta savol. Xotinlaringni eplolmasalaring Rossiyaga olib borib nima qilasizlar degan savol bor. Savol. Kontrolni qo'lga ola olmasalaring. Kontrolni qo'lga ola olmasalaring. Men eplaga chop kelyapman. Eplaga. Birinchi bo'lsa ko'zini olatgan nima kerak? Qanday qilib? Ota-onasi buni otasi boyisa deyapti, shuni ko'tarib otasi boyisa deyapti hozir. Yo, menga qarang, siz aytdingiz 10 kunlar bo'ldi xotinim qochib ketganiga dedi. Qochib ketganiga dedingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Nech kun bo'ldi xotiningiz qochib ketganiga? Sakin bir oy bo'ladi. Ha? Bir oy bo'lyapti. Bir oygacha sizning oldingizda yashadimi? Boshqada bu qayerda men yashadim? Yo'q, bir oy oldin siz bilan yashar edimi? Yo'q. 3 yildan beri men bilan yashaydi xotin, mana Peterda men bilan yashadi. Yo'q, men gapirmayman, men gapirib turmayman, men bilan yashaydi. Sanjar, men erkak edim. O'zingni obro'ying to'ytma, ke, Moskvaga ke. Men mana shu yerda ashu Peterdagi dagazat hali isbot dalil bo'lgan odamlar bilan seni gaplashtiraman. O'zingni atrofingda, o'zingni qarindoshlaring, o'zingni akalaring, o'zingni opalaring bilan gaplashtiraman. Sen necha yillar beri yashamayotganingni bo'yningga qo'yib qo'yaman, Sanjar. Men bo'yim yo'q, men yashab yuribman.
Ki quvvatlarda men quvvatlarda dag'alatlarim bor. Men qo'y. Endi ayb yo'q. Aka bir endi quvvatram men quvvatrada men odam qo'yaman. Ishonmasa quvvatrada odam qo'yaman. Bo'p bo'pti. Ayb menda. Senga taloq qo'ydim, senga taloq qo'ydim deb javobini bermagansizmi? Hech narsa bermaganman. Javobini hech narsa bermaganman. Xotining o'zi bilan so'rashganmiz, men qachon uyda aytdingiz dedi. Muhammad bola aytdi, sen ketaverib aytding dedi. Hech narsa bermaganman. Muhammad. O, brat. Original ismingiz nima? Pasportdagi ismingiz? Muhammad. Yo, originalni so'rayapman. Muhammad. Bo'ldi. WhatsAppga tashlab qo'ymadi sizga. Ota aliyasi taxallus. Yo, yo, yo. Taxallusmi, boshqami bilmayman, lekin men bilaman to'shto Andijonga juda ko'pchilik Muhammad ismini yaxshi ko'radi. O'zi ismi Rasul yoki bir boshqa narsa bo'lsa ham Muhammad Muhammad deb qo'yib oladi ismini. Shuning uchun original ismingizni so'rayapman. Muhammad. Muhammad. Bo'pti, Muhammad. Xo'p. Qanday qilib eri xotin hali ajralmas turib, talog'ini bermas turib, siz nikohingizga olib yashayapsiz? Brat, men o'zidan so'raganman. Buni opalaridan, san jadodidan tanishlardan. U o'zidan so'ralmaydi, u ayol kishini o'zidan so'ralmaydi u. U mana erkagi bor ayolda. Sizlarda hozir agar mana eri aytayapti-yu, men nikohimda yuribdi hali ham deganda, sizlarda har bir o'sha eri xotin, ya'ni yakib eri xotin bo'lib turib, sizlarda qo'l ushlashlaring, sizlar birga yashashlaring katta gunoh bo'layotganliklaringni bilasizlarmi? Men buni o'ziga aytdim, aka. O'zbekistonga jo'nataman. Yo'q, yo'q, bilaman degani qanday? Sizlarchi noto'g'ri yo'lda ekanligingizni bilasiz, to'g'rimi, Muhammad? Bilaman, lekin birat qarang, men bunga hali yaqinlik qilganim yo'q. Qanday qilib? To'xtang, stop, stop. Qanday qilib birovni xotinini siz uyingizda saqlaysiz, birga yashaysiz-u, yaqinlik qilmaysiz? Yaqinlik qilish shart emas, mayli. Nima, men kvartira bergan. Men bilasam, opalar bilan turaman. Prosta keldim, mana shu videoni ko'rib, nima bo'lyapti deb. Yo, yo, qanday qilib birovni xotini hali nikohda, hali bularda zaks qog'ozingizni ko'rsatingda, qo'lingizdami? Men hozir hech kim tarafini olayotganim yo'q. Men o'rtada turib gapiryapman hozir. Bo'ldi, bo'ldi. Zaks qog'oz, всё, tushunarli. Tushunarli. Hali ajralmasizlar, qonuniy ajralganlaring yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Sharin taloqni berganingiz yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Men hech narsa bermadim. Men ishlaman, gapingiz bo'laman, uzr. Men ishlaman, ishdan kelaman, ketib qo'yaman. Men bilan yaxshi gaplashib bir kun ketmasdan burun. Yaxshimi sizlarda? Ishga borib kelasiz. Endi Muhammad. Menga qarang, gapingizni bo'laman yana bir. Men bilet olaman, o'g'limga pasport to'g'lab kelaman dedi. Dushanbaga o'zim ketaman, kelsam xotinim yo'q, ketib qo'ygan. Muhammad. Yo, brat. Yuzingizni ko'rsatib gapiravering. Yo, eshitayapman. Shunchalik qattiq ayb ish qilganingizni sezayapsizmi, bilyapsizmi o'zingiz? Yo, men ayb ish qilganim emas, brat. Men misol omba. Menga rasmlaring, menga rasmlaring hamma narsa bor, xavotir olmang. Gapimda emas. Prosta, brat, men yerda hozir qanaqa situatsiya ketyapti, bu zaps ketyapti-da bu yerda. Yo, endi savol. Bo'pti, zaps ketyapti. Men bu narsani konkretni YouTube'ga qo'yaman. O'zlaringga aytib ogohlantirdim. Efirda yo'qdim. Endi qanday qilib birovni xotinini olib borib yashash mumkin? Konkretni savol. Bu kerak. Qani, men sizga keltirib berdim. Hadislarda ham kelgan bu ayol kishiga agar to'yoqol kerak. Hadislarda qani, taloq tushmasa ham, to'liq taloq tushmasa ham, parcha taloqdan parcha tushadi degan joyi bor hadislarda. To'g'ri, parcha tushadi degan joyi bor. To'liq taloq tushadi degan joyi bormi? Nega u gapni bir marta aytdi? Ko'raman. Gapingiz bir kun oldin, to'xtab tur. Bir kun oldin xotin bilan so'rlashdim. Qachon menga senga ketaver deb qachon aytdim, bizga hech nima aytmadingiz dedi. Chaqir ishonmas, men so'rlashdim. Men sizlarga ikkovlaringni ham aytay, ikkovlaring ham chichib yubordilaring chichadigan joylaringda. Bu xotin endi hozir danli moment. Bu tepadagi erkakka ham, pastdagi erkakka ham harom. Tushunyapsizlarmi? Ha? Tepadagi erkakka harom bo'lganligi Muhammadni oldiga, Andijonlik yigitni oldiga borib olganligi. Endi Abu Muhammadga haromligi u eri hali nikohda talog'ini bermaganligi. Bu ikkovlaring ham harom bu. Tavba qildim, Alloh xolam,
Sizlar bir masjidga boringlar, bir domlodan so'ranglar, yuzlaringni yorug' qilib olinglar. Bu nima ahvol bu? Hozir Muhammad, menga aytdingizki, bu meni shariy nikohimda o'yim, nimam bu, bola meniki deb aytdingiz. To'g'rimi? Ha, bolani qarang. Mana erki bizdan ola. O'ynashini bolasini necha marta spanellar irg'itib, bo'g'ib, netgandan keyin bolani nima qilasiz? Bola kimniki? Asli buniki, lekin meni nomim. Men dokumentlarni qilib, O'zbekistonga jo'natmoqchiman, 2-3 kunda ketadi. Lekin bu borib arizasini tashlasin. Yaxshi, shariy nikohim bor deganingiz nimasi? Shariy nikohim bor. Bu haqiqat. Xo'p, shariy nikohi bor odam nimaga teginmayapman, men teginganim yo'q deb gapiryapsiz. Nikohingizdagi ayolingizga gapiryapsiz. Ha? Teginim kelgan yo'q, teginganim yo'q. Lekin shariy nikoh o'qildi. Kim o'qib berdi uni shariy nikohni? Sankt-Peterburgda o'qitgan. Shu ana Sindoy plyajda bir mulla aka yuradi, shu 500 ming so'mga o'qib beraveradi, hech narsaga qaramay shu o'qidimi? Men Peterda bo'lganman, men hamma tupchaklarda, hamma yerda bilaman men. Hamma burchaklarda, hamma qiralarda. Nima, men sizni videolaringizni chiqarib, videolaringizni ko'rib turib, prosta qarang, kanalingizga kirdim, bugun ishdan kelib ko'rib, ancha sizga aloqa yozdim, aka. Bo'pti, hozir mana o'zingizni bir aybdor deb bilasizmi? Mana shu narsaga hozir birovni xotinini sizni oldingizga borishligi noto'g'ri ekanligini bilasizmi? Men o'zim aybdor nima qilaman? Men o'g'illik qilganim yo'q, qotillik qilganim yo'q. Nima aybdor his qilaman? Nimaga aybimni tan olaman deb hozir videoda aytdingiz, hozir yana shariy nikohim bor deyapsiz. Men qana hozir qanaqa aybim bor hozir? Jinoyat qilganim yo'q, to'g'rimi? Yo'q, bu bitta narsa aytayman sizga. Siz hadis keltiryapsiz-a menga? Ha. Ha? Bor, yo'qol desa, taloq tushishi mumkin qisman deyapsiz, to'g'rimi? Ha. Keyin men sizga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni konkretni gapirgan gaplarini aytaman. Kimki bir mu'min musulmonni oilasini buzsa, u meni ummatimdan emas dedilar. Albatta. To'g'rimi? Albatta. Lekin men buzganim, bu oila buzil bo'lgan dam bo'ladi. Aka, men sizga aytyapman, men isbot, buni orqasida o'zini mana sanjarli qarindoshlari, aka-ukalari, yonatroqda ishlaydiganlari bilan keltirib beraman, aka. Bo'pti. Buzil bo'lgan. Xo'p, bo'pti. O'zbekistonda uylangansizmi yo'qmi, Muhammad? O'zbekistonda uylanmaganman. Hali yoshsiz, uylanmagansiz. Bolangiz ham yo'q O'zbekistonga, to'g'rimi? Yo'q. Yo'q. Ota-onangiz xabari bormi siz Rossiyaga borib uylanganingizdan? Xabar bo'lib, nima qilgandan keyin bu telefon qilgan, o'g'lingizni qamataman, urushga jo'natdiraman. Prosta ota-onamga nima qilgan? Do'q bo'lsa, qo'qitganmi, vale. Endi ota-ona bolasini nima qilsa qo'qadi-yu. Xo'sh, bu ashtomoqni ota-onam ushaganda bu. Shu nima qilgandan keyin dadam mazasi qochdi. Lekin aka Sharqondanmisiz yo Asakadanmi yo nimani o'zidan Andijonda o'zidanmisiz? Andijonda o'zidan. Endi menga men bitta narsaga hayronman. Sizni otangiz, onangiz bir urushib bermadimi? Nima qilasan birovni xotinni xotin qilib degan gaplar aytmadimi sizga? Aytishdi. Aytishdimi? Men yaxshi ko'raman. Qayda? Men gapingiz bo'laman. Odam bu hali bir oy qarang, dili tomonlamayam. Bir oy bo'lgan bo'lsa, qarang, diniy taraflama menga gapirmasangiz ham bo'ladi, Muhammad. Chunki diniy taraflama agar haqiqatdan talog'ini bergan taqdirda ham 3 oy iddaga o'tirish kerak. Siz o'zi shariy nikoh taqib olgansiz, o'zingizga halol bo'lgansiz. Bu qaysi dinda yozilgan? Siz savol beryapsiz menga. Mana yo'q, qaysi dinda yozilgan bu? Andijonning dini yo'q-ku addinni. Hammamiz dinimiz bitta. Hammamiz dinimiz bitta. Ag'zabimiz ham bitta. Deylik, hali bu erkak talog'ini bermagan ekan ayolini. Deylik, mayli, talog'ini berdi ham deylik. 3 oy ayol kishi iddaga o'tirib, keyin erga tegish kerak. Bu hali talog'ini bermagan, hali 1 oy bo'lmagan ekan, Moskvaga qochib borganiga. Qanday qilib shariy nikoh o'qitdilaring? Davno o'qilgan. Davno qachon o'qilgan? 1 yil bo'lyapti.
Bir yil shar'iy nikohingizdagi xotiningizni eski erini oldiga nimaga jo'natdingiz? Aytapman-u, bu uydagilarimga telefon qilib o'qigan, bu qilgan. Yo'q, telefon qilgan, pilfon qilgan bo'lmaydi, bu yerda qo'pol qilib aytganda xafa bo'lmanglar, ikkovlaring ham dais bo'lib chiqarsizlar unda. Men buni oldiga jo'natdirmaganman, buni o'z xotinim opasini oldiga jo'natdirgan. Bu borgan u yerga. A tegajog'liq qildi deyapsiz-ku. Buni oldiga bormagin. Erkak bo'lsa tanosin. Men opasini oldiga jo'natganman. Alo, tepadagi ismingiz nima edi? Uxladu. Alla bo'lyapti. Uxlamadim. Alo, uxlamadim men. Ha, ishlamayman. Sizni oldingizga bir oy oldin kelib yashadimi yo boshqa joyga kelib yashadimi? Yashadim. Men purzi quvaytiramki, odam olganman. Mesda bo'lmagani uchun meni o'zim zemilakim. Qo'shnimni quvatasa qo'y, yon bosh xonadaman, borib havoni olib turganman. Men quvatasa odam qo'yaman, quvatasa odam qo'yaman, mesda bo'lmagani uchun. To'xtab tur, gapirib turibman. Gapirib turibman. Mesda bo'lmagani uchun shu yerda qo'yib qo'ydim, xonam to'lib bo'lgandan keyin. Mayli, yaxshi, mestaga qo'yib qo'yibsiz, yaxshi. Lekin 1 yil oldin nikohim bo'lgan deyapti. 1 yil oldin qanday xotiningiz birovga nikohlanadi? Men shuni yaqinda bildim. Birov orqali bilib qoldim. Endi xotin bilan yashasang bilasan-da. Bir yil. Yo'q, bu yosh xotin bilan yashayman. Men xotiningdan xabar olmasang. Men xotin. Men quvatirga bosh quvatirga cho'llashtiraman. Xotin yotib turganman shu qadar kichkacha. Yaxshi, yaxshi. Men demamishman, nocham ishlayman. Sen opoq. Nocham demamishman. Yo'q, yo'q, xafa bo'lmanglar. Bu hozir qanday? U ayol kishining ikkita nikohi borda. Xohlasa bu erkakka boradi, xohlasa bu erkakka boradi. Mazdami? O'ylasang ko'ramiz. Bunga bormi? O'ylasang ko'ramiz seni. O'ylasang ko'ramiz ham seni. Siz o'ylashmaysizmi? Bir qayiqcha qo'shingiz. Men Xudoga shu xotinim shu bachani qilib qo'ymaganman. Qo'ymaganman. Men erkak turib aytayapman. U uyda bo'lsa xotinini olish olganidan ham erkak turib aytayapman, Muhammad degansan. Ey, otaning senga rozi bo'lgan bo'lsa, men ikkita farzandli bo'lam, nima qilaman deb menga shokkan xavaring bormi? Men xotiningiz erkak bo'lmay, xotiningiz olmaysan. Ikkita farzand men hayotda yo'q bu. Men ham oldin niyatim bor degan. O'g'lim o'ylatirishim kerak degan menga. Yo, stop, stop, to'xtanglar-da. Shunda hozir ikkita eshikka ham kuluchi ayolni qo'lida, to'g'rimi? Xohlasa bu eshikni ochib kiradi, yotadi. Xohlasa bu eshikni ochib yotib kiradi. Ikkovlaringga ham nikohlaring bor bitta ayolga. Tanjardiki yo'q. Malades. Malades, krasavchiksizlar. Xotinlaringni eplonmasalaring Rossiyaga turg'izib qo'yibdimi o'bor? Ha? Bitta savol. Ikkinchi savol. Birovni ayolini nikohga olib turg'izib qo'yibdimi? Xafa bo'lmanglar mendan. Ikkovlaring ham ukam, alanda kichkina, yoshlaring kichkina. Ha, bu qanday hayot bu? Harom xarish, hozir ikkovlaring ham harom-ku. Bu hozir bu original deylik, original eri bir qo'rqitsa, Muhammad xotiningizni yana jo'natib yuboring oldiga. Brek qo'y yashab kelsin. Keltirib beryapman men sizga. Bu qanday gaplar bilmadim-ku, men buni oldiga jo'natmayman. Ой, блядь. Молодец. Красавчиксизлар. Хоп, энди нима бўлди энди? Бу талоғини бермаган? Мен бунга айтдим. Тоқта менинг гапим эмас. Бунга айтдим. Бу ўзи ҳам айтди. Бор, арзан бераман. Бу ким бор? Арзан бердими, жўнатаман. Борам дедим. Мен той қилиб оламан дедим. Ой. Vay, vay. Vay. Xullas, aka qarang, men o'g'irlab kelganim yo'q. Ayoq qo'ldan ushab sudrab majbur olib kelganim yo'q. To'xtang, sizni otangiz biladimi? Bu nikohda hali taloqni olgani yo'q. Siz uchun uylanib oldingiz. Xabar bormi ularda? Bilishadi. Bilishadimi? Bilib turib hech narsa deyishmadimi? Deyishdi dedimi, boshida qarshilik qildi. U faqat qarshilik bilan ish bitmaydi. U sizda harom bo'ladi-ku. Nima harom bo'ladi? Buni nikoh. Bu aka qarang, men sizga keltirib beryapman. Keling, men sizga dunyoviy qilib tushuntiraman. iPhone'ni
Shermat oldi. Shermat o'zi nomiga olgan magazindan. Yangi hali salafanlar yirtilmagan. Bu Shermat iPhone'da salafanlarni yirtdi, upakovkalarni ochib titib tashadi. Slapchas bo'lib qoldi. Shu tovarga ishlatmagan qanaqadir muddatlar be'tibor qoldirgan yoki bir Samsung'ga qiziqib qolgan iPhone'da qo'yib qo'yibdi. Siz kelib turib iPhone'ni afarmiyat qilib olmaysiz-ku? Bu birovning telefoni-ku bu. U birovning xotiniki qanaqa afarmiyat qilib olasiz o'zingizga? Tushuntir oldimmi? Men tushunyapti. Xo'p. Nimani bildingiz endi? Nimani tushundingiz hozir? Nima qilasizlar endi? Men eshitmay qolmayman. Bu savolda sizlar bunday haqiqatdan o'sha bir erkaklik bir kitobini o'qigansizlarmi? Men o'qiganman. Ko'rinib turibdi. O'qiganman. Endi menki viloyat yoki bir qanaqadir nimalar ajratmayman-u xafa bo'lish yo'q gapimdan nima moda bo'lganmi hozir birovni xotinni xotin qilib olish? Yo odatiy holmi? Buku mayli, bu bilet qo'pol qilib aytganda bilmayman, sal dayuslik qilib yuboryaptimi? Yo bir erkakligini esdan chiqarib qo'yganmi? Sizlarga nima bo'ldi? Birovni xotinni xotin qilib olib. Sizlar savobga qolayotgan joylaring yo'q hozir. Bo'pti aka, bu xotinini shunchalik yaxshi ko'rmani, misol sizgacha chiqdi-da. Nimaga aspay tashlab qo'ygan, qarovsiz tashlab qo'ygan paytda qadrlamagan xotin bilan bor. Birovni taqdiri, birovni hayoti o'zi biladi. Men oilam. U o'zi biladi. O'zini oilasi. Demak, endi birov qo'shni xotinni ursa, olib kelib uyga o'tirib nikohlab olish emas-ku? Oilada urush janjal bo'lmaydimi? Bunga bo'lmaydi. Urush janjali bo'lsa, 1,5 yil hal bo'lmaydi. Hozir, xo'p, 1,5 yil so'rabdimi, so'ramabdimi? Qakoy razinsa, birov nikohidagi xotin u. Qakoy razinsa? Men sizga keltirib beryapman, aka. Bu bir marta aytilmagan, qisman-qisman tushgandan keyin sizlar qarang. 1,5 yil deysizmi? Qo'ytiraga boraman. Doktor, biz qo'ytiraga boraman, ey. 1,5 yil sabab qo'ytiraga boraman. Qo'ytira bolalari bor-ku, ko'rib turgan, yashab turgan bolalar bor. Men odam qo'yman shu xonada, ko'rib turganlar bor-ku. Buning yashirib. Endi to'xtanglarda, to'xtanglarda. Sizlar boru, bilmayman sizlarni ekavlaringga ham yo'q quloqlaringga tepib yashayaptimi? Bilmayman mana qanaqa mo'jizali ayol ekan, ikkita erkak dajir dayuslikka ham tayyor bo'lib turibsizlar, gunohga botishga ham tayyor bo'lib turibsizlar. Meniki qilasizlar. Uyalmaysizlarmi? Au, hozir bir-birlaringga endi savol beringlar, kim oxirgi marta yotdi deb. Ha? Nima jimsizlar? Kim oxirgi marta yotdi? Men yotdim. Qachon? Bir oy oldimmi? Ketmasdan bir kun oldim. Keltirib berasam? Keltirib beraman. Qanaqa bir avli xotini bilan yotdingiz siz? Kim? Siz? Xotin menikimi? Yo'q, pastaginiki-ku. Andijonlikniki ekan-ku xotin. Ha, yaxshi, to'g'ri. Qanday bilat? Erkak bo'lsa tan olardi. Erkak bo'lsa tan oladi emas, ey Muhammad. Bir oy oldin xotining bilan yotdim deyapti. Yotmagan. Xudodan qo'rqsa erkak bo'lib tan olsin, brat. Ey bilat. Yo'q, nazar gapirmasin. Xafa bo'lmanglar, bori vashi tam dayuslashib ketibsizlar-da. Ha, 200 gram teshik kulchani deb qo'pol qilib aytganda xafa bo'lmanglar, yomon g'ururlaringni yo'qotib bo'libsizlar. Muhammad. Muhammad. Ho'p, bro. Esingdan chiqarma.
o'zini eriga xiyonat qilgan, senga ham xiyonat qiladi, sendan keyingisiga ham xiyonat qiladi, undan keyingisiga ham xiyonat qiladi. Tepadagi kim edi isming nima? Sanjarbek. Sanjarbek. Bir yaxtay suvga bet-qo'ling yuvday, bir erkaklik g'ururing bilan uyg'ongin. Uyg'onishni o'rgan. Xotin tiqillab yotibdi. Hozir sizlar chist ana qo'pol qilib aytganda, bir kun unisini oldiga, bir kun bunisini oldiga borib yotadigan bir ayol haqida gapiryapsizlarmi, xotinlaring haqida gapiryapsizlarmi? Bilolmay qoldim, farqla olmay qoldim men. Erkaksizlarda uyatlaring. Shunchalik nafslaringni quli ekansizlar, daysizlikka ham tayyormisizlar? Ha, g'ururlaringni ham sindirib yubordilaring ma. Bir oy oldin bu eski erini oldiga borib yotib turib kelgan, endi yangi erini oldiga, svejini erini oldiga yotib turibdi. Mazzami? Bu bilan yotmang aytdi. Yotgan. Chaqir telefonga, chaqir, to'xta, to'xta. G'ururlik topdi. To'xta, to'xta. Gaping bo'laman. Chaqir telefonga. Chaqir telefonga. Bir telefonni qo'liga. Brat, qaray, suhbat to'xtatayli to'g'ri, zerikdim. Ha, to'xta, beraver telefonni. O'zim men sevyapman. Telefonni beraver, gap bosh kerak, burma. Ey, gap burma, ber telefonni. Ey, menga qara, Muhammad. Ey, birovni xotinni xotin qilib yurishga uyalmaysanmi? Butun Andijonga pazor emasmi bu? Ha? Butun Andijonga sharmandalik emasmi? Yo, modami? Men aka, nikohimga olganimda hali qo'lim tegizganim yo'q. Nikohingga olib turib, erini oldiga kelib yotib ketyaptimi? Yotgan yo'q. Qayerdan bilasan? Chaqir telefonni olib kel. Bir telefonni. Men ikkinchi so'lashmayapman xotinman. So'lashmayapman, gaping bormi? Men so'lashmayapman. Mana gaplashmayapman deydi baya sizga. Videoyingizda ko'rdim. Gaplashmayapman, gaplashtirmayapti deydi. Nima qanaqa ahvol endi? Ko'r telefonlarni, ko'r telefonlarni ko'r. Telefonlarni ko'r. Chaqir telefonga. Ey, qarochi. Men senga aytib yurgandim. Xafa bo'lmanglar. Xafa bo'lmanglar, o'g'ri. Sizlarga Rossiyaga olib borib faqat ko'tarib kayfini qilib, mazza qilib yuradigan xotin kerak ekan, ayol kishi kerak ekan bo'ldi. Sizlarga bir xotin kerak, bunday originalni bir xotin uchun harakat degan narsa yo'q. Sizlar chist kayf uchun yuribsizlar. Yangi eri ham, eski eri ham. Endi mana eski eriga keladigan bo'lsak, Xorazmlik bola, menga qara. Uyal. Uyal. Eshitdingmi? Xotin to'lib yotibdi. Bir tupur oldingga yaqinlashmasin. Yo'q, xotin kerakmi hali ham senga? Yo'q, menga o'g'lim kerak. O'g'il buni meniki deyapti-yu. O'g'lim meniki. Kesin denga, denga qildiraman, kesin denga, o'g'lim meniki. Uyallaringga. Qani bo'ldi endi, xalqdan eshitamiz. Hamma suhbatni, hamma guruyni, qani xalqning fikri qanaqa? Mo'sh Muhammadni hammasi tarafini olar. Ammo buni Dayus debdir. Hozir ekovlaring ham dayuslik qilib o'tiribsizlar, qo'pol qilib aytganda. Xafa bo'lish yo'q. Men o'rtada turib urayapman, ikki tarafni ham. Nimaga? Ekovingga ham kayf, ekovingga ham aybing joyida. Birovni xotinni xotin qilib olgan, u xotinni olib borib turib ko'chama-ko'cha qilgan. Xotiningni olib borib ko'chama-ko'cha qildingmi? Sardormi isming nima edi? Davay aka. Xotiningni olib borib nima ko'chama-ko'cha qilding? Men ko'chama-ko'cha qilmadim. Nima bo'ldi? Men aytaman aka, ishga ketaman, ishdan kelsam, ya uyda yo'q qo'yar, bu kelsa, aylab Peterga kelsa, buni yoqqa ketib qoladi. Men ishlamay, ishga kelib xotinim qaramayman-ku. Xotinim uyda qo'yaman, ishlamasdi. O'g'lim bor, o'g'lim qarardi. Men oilam buzib o'tgan, mana Muhammad oilam buzib o'tgan. Yas. Oilam buzib o'tgan, mana shu. Mana ota-onasi bor, ota-onasidan ko'radi hali. Ota-onasi aytgan. Nima, ikkita o'g'il, ikkita bola bormay, olib yurmay hayotimda degan. Men tavba qildim, ey sizlarni borib, sizlardan men tavba qildim, ey. Mana oilasi buzib o'tgan, mana oilasi buzib o'tgan, mana oilam buzib o'tgan.
Mine xotin buni qilmasa bo'ldi. Bo'pti, men yaram. Buni qilmasa ola buzilsam bu. Yo, to'xta. Endi gapir. To'xta, ey, to'xta, ey. Xotinim unaqa emas. Xotining normalni bo'lganda boshqa erkakka ko'z suzmasdi. Ey, uyalmaysanmi shu turishda ham? Birov bilan yotib tursa ham orqa xotinim unaqa emas deb turasan. Ey. Uyating bormi seni? Qaliyam olib kelib kelasiz. Men aroqda bo'lish kerak. Qaliyam, qaliyam ekaunga ham bo'lish kerak. Ekaunga ham bo'lish kerak. Ikki tarafga o'z qaysi tarafga bo'lsam, hozir yotib keldim desa, shunday yashab ketadigan darajada turibsanlar ekaunga. Uyali, billat. Mana shu videoni kengroq tarqatinglar, mana shunaqa insonlar kamaysin. Bular oxirgi zamon alomatlari.